Do'stlar, электронный skuter, uch oyoqli motorlarga mana miyalar kelgan, kontroller barcha turlaridan mavjud. Kimga qaysi kontroller kerak bo'lsa, bemalol ekranga yozilgan telefon nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqsanglar ham bo'laveradi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud. O'zimizni manzilimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Andijon viloyati, Shahrixon tumanida. Mana 1000 vatlik, 1800, 1500, 1500, 1800. Mana bunday universal skuterlarning miyalari ham bor mana. Toshbaqa miyalar. Redline miyasi mana 1500 dan 2000 vatgacha. Skuterlarda toshbaqa miyalari mana. Universal miyalar mana. 500 vatli, 350 vatli, 600, 400 vatli har xil turlardan bor. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol.